Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 9-sinf fizika fanidan takrorlash mavzusi bilan tanishamiz. Biz bu takrorlash mavzuyimizda 1-bob modda tuzilishining molekulyar kinetik nazariyasi asoslarida bobida o'tilgan mavzular bilan tanishamiz. Bu bobda biz quyidagi mavzular bilan tanishganmiz. Modda tuzilishining molekulyar kinetik nazariya asoslari, molekullarning o'lchami va massasi, modda miqdori, ideal gaz mavzulari bilan tanishganmiz. Va shu mavzularni yana bir bor takrorlab o'tamiz. Bundan tashqari, bu bobimizda temperatura, gaz molekullarining harakat tezligi, ideal gaz holatining tenglamalari va izojarayonlar bilan tanishganmiz. Modda tuzilishining molekulyar kinetik nazariyasi asoslari moddalarda bo'ladigan issiqlik hodisalari va bu moddalarning ichki xossalarini barcha moddalar tartibsiz harakat qiluvchi zarralardan iboratdir deydigan tasavvur asosida izohlanadigan nazariya molekulyar kinetik nazariya deyiladi. Demak, molekulyar kinetik nazariya asosiga ko'ra moddalar tartibsiz va to'xtovsiz harakatda bo'lishi molekulyar kinetik nazariya tushunchasi orqali tushuntiriladi. Demak, molekulyar kinetik nazariyaning asosiy 3 omili mavjud. Bu quyidagi 3 omillardan iborat. Demak, barcha moddalar juda kichik zarralardan, atom va molekulalardan tashkil topgan. Ikkinchisi, moddalarning atomlari va molekulalari doimo uzluksiz xaotik harakatda bo'ladi. Uchinchisi, molekulalar orasida har doim tortishish va itarish kuchlari mavjud bo'ladi. Demak, bu 3 qoida, ya'ni omil molekulyar kinetik nazariyaning asosini tashkil qiladi. Molekulalarning o'lchami va massasi. Molekula deb moddaning kimyoviy xossalarini o'zida saqlab qoluvchi shu moddaning eng kichik zarrasiga molekula deb ataladi. Aniq o'lchashlarga ko'ra molekulaning o'lchami 10 darajasi minus 10 metrdan 10 darajasi minus 8 metr tartibda bo'ladi. Hajm birlikdagi molekulalar soni molekulalar konsentratsiyasi deb ataladi va kichik n harfi bilan belgilanadi. Uni biz quyidagi formula orqali ifodalaymiz. N bu konsentratsiya, katta N esa bu hajm birlikdagi molekulalar soni. Demak, shu molekulalar soni uning hajmiga bo'ladigan bo'lsa, konsentratsiyasi kelib chiqadi. Konsentratsiyaning xalqaro birliklar sistemasida birligi metrning minus 3 darajasiga teng. Suyuq va qattiq holatdagi moddalar molekulalarning konsentratsiyasi, ya'ni 1 metr kub joyda 10 darajasi 27 dan 10 darajasi 30 da molekula to'g'ri keladi. Gazlar, masalan, havo molekulasining molekulalarning konsentratsiyasi normal sharoitda, ya'ni 0 gradus temperatura va atmosfera bosimi 1 atmosfera bosimiga teng bo'lganda undagi 1 metr kub joydagi molekulalar soni 2.7 10 darajasi 25 ta molekula to'g'ri kelar ekan. Bitta molekulaning massasi. Bitta molekulaning massasi bu 10 darajasi minus 27 kilogramdan 10 darajasi minus 25 kilogram atrofida bo'ladi. Xalqaro kelishuvga muvofiq massaning atom birligi qilib, uglerod atomi massasining 12 dan 1 qismi qabul qilingan. Demak, bir massa atom birligi uglerod atomini 12 dan 1 qismi qabul qilingan. Demak, bir massa atom birligi 1.66 10 darajasi minus 27 kilogramga teng. Modda molekulasi massasining, ya'ni massa atom birligida ifodalangan qiymati nisbiy molekulyar massa deb ataladi va katta M indeksda R harfi bilan belgilanadi. Modda miqdori molekulyar massa. Ixtiyoriy olingan moddaning miqdori 12 gram uglerod miqdori bilan taqqoslanadi. Shu maqsadda modda miqdori nu deb ataluvchi kattalik bilan belgilanadi. Modda miqdorining birligi qilib mol qabul qilingan. 1 mol moddaning shunday miqdoriki, undagi molekulalar soni
12 gram uglerodagi molekullar soniga teng. Demek 1 mol uglerod massasi 12 gram. Çünkü bu moleküler massa birligi 12 massa atom birligiga teng. 1 mol vodorodning massasi esa 2 gram. 1 mol kislorodning massasi 32 gram. 1 mol suvning massasi esa 18 gram bo'ladi. Demak, shu 12 uglerodning 12 grami, vodorodning 2 grami, kislorodning 32 grami, suvning 18 gramidagi molekulalar soni har doim bir xil. Shuning uchun ularning modda miqdori 1 molga teng bo'ladi. Avogadro doim esa 1 mol moddadagi molekulalar sonini ifodalaydi va bu quyidagicha ifodalanadi. N Avogadro 6.2 10 darajasi 23 molni minus 1-chisi. Va modda miqdorini molekulalar soni va Avogadro doimisi orqali ham ifodalash mumkin. 1 mol moddaning massasi molar massa deb ataladi va u katta M harfi bilan belgilanadi. Molar massaning asosiy birligi qilib kilogram taqsim mol qabul qilingan. Uglerod uchun 12 massa atom birligi teng bo'lganligi uchun uni molar massasi 12 gram taqsim mol. Demak, 1 mol modda uchun to'g'ri keladigan og'irligini, ya'ni massasini ifodalaydi molar massa. Uni kilogramga o'tkazadigan bo'lsak 0.12 kilogram taqsim mol. Vodorod uchun esa bu molar massa 2 gram taqsim molga teng bo'ladi. Molar massa bilan Avogadro doimisi quyidagicha bog'langan. Demak, molar massa bitta molekula massasi va Avogadro doimisi. Bitta molekula massasini Avogadro doimisiga ko'paytiradigan bo'lsak, uni molar massasi kelib chiqadi. Ixtiyoriy olingan modda miqdoridagi moddaning M massasini topish mumkin bo'ladi. Demak, misol uchun 1 mol modda miqdori uchun suvning massasini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, 1 mol modda miqdorini suvning molar massasiga ko'paytiramiz. Suvning molar massasiga ko'paytirsak, o'sha 1 mol modda uchun suvning massasi kelib chiqadi. Ideal gaz. Molekulalar bir-biri bilan o'zaro ta'sirlashmaydigan hamda molekulalari moddiy nuqta deb qaraladigan gazlarga ideal gazlar deb ataladi. Xossalar molekulalarning o'zaro ta'siriga bog'liq bo'lmagan gaz real gaz deb ataladi. Tabiatda barcha uchraydigan gazlar real gazlar deb qaraladi. Ya'ni real gazlar hisoblanadi. Ularni ideal gaz deb hisoblashimiz uchun ular orasidagi o'zaro ta'sir kuchini e'tiborga olmasligimiz kerak bo'ladi. Shunda real gazlarni ham ideal gaz deb qarash mumkin bo'ladi. Va bu formula orqali biz ideal gazlar va real gaz ideal gazlarni bosimini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. 1 taqsim 3n bir konsentratsiya, hajm birligidagi molekulalar soni, m nolovoy esa bitta molekula massasi, v kvadrat o'rtachasi esa bu bitta molekularning o'rtacha kvadrat tezligi hisoblanadi. Uni kinetik energiya orqali ham ifodalashimiz mumkin bo'ladi. P barobar 2 taqsim 3 n ko'paytirilgan y kinetik. Gaz bosimi hajmi birligidagi molekullarning kinetik energiyasining o'rtacha qiymatiga to'g'ri proporsionaldir. Ya'ni gazning bosimi mana bu kinetik energiyaning o'rtachasiga to'g'ri proporsional hisoblanadi. Mana shu ikki tenglamamiz molekulyar kinetik nazariyaning asosiy tenglamasi deyiladi. Temperatura. Temperatura moddaning issiqlik holatini, ya'ni miqdor jihatdan aniqlaydigan fizik kattalik hisoblanadi. Moddalarda issiqlik almashinishi natijasida ularning temperaturalari tenglashishi issiqlik muvozanati deyiladi. Absolyut nol temperatura. Mumkin bo'lgan eng past temperatura. Bunday temperaturada modda molekulalari harakatdan to'xtaydi. Demak, bu modda molekulalari harakatdan to'xtashi uchun zarur bo'lgan tezlik absolyut nol temperatura deyiladi. Bu Kelvin shkalasi bo'yicha 0 Kelvin, Selsiy shkalasi bo'yicha -273.115 gradus Selsiy bo'ladi. Bu laboratoriya sharoitida olish mumkin bo'lgan eng past temperatura.
Kelvin shkalasi va Selsiy shkalasi orasidagi munosabat. Kattada Kelvin shkalasidagi temperaturani o'lchaydi, kichkinada esa Selsiy shkalasi. Ular orasidagi farq esa 273 ga teng. Demek 27 gradus Selsiy bo'ladigan bo'lsa, uni Kelvin shkalasiga o'tkazadigan bo'lsak, 27 plus 273 bo'ladi. 27 ni 273 ga qo'shadigan bo'lsak, 300 Kelvin bo'ladi. Demek 27 gradus Selsiyimiz 300 Kelvinga teng bo'ladi. Temperatura iki xil shkalada o'lchanadi, Kelvin va Selsiy shkalalarida. Temperatura va molekulalarning o'rtacha kinetik energiyasi bitta mohiyat. Modda issiqlik holatini iki xil ifodalanishidir. Ular masshtablari va o'lchamlari birliklari bilangina farqlanadi bir-biridan. Demek temperatura bilan o'rtacha kinetik energiya moddaning issiqlik holatini ifodalovchi iki xil kattalik hisoblanadi. Molekullarning harakat tezligi. Molekullarning harakat tezligi bu kinetik energiyasi, bitta molekularning massasi va shu molekularning o'rtacha kvadrat tezligi orqali ifodalangan formulamiz kinetik energiya formulasi. Uni temperatura orqali ifodalashimiz mumkin. O'rtacha kinetik energiyasi 3/2 K ko'paytirilgan T. K bu joyda Boltzmann doimiysi hisoblanadi. Mana shu ikkita tenglamamiz gaz molekullarining kinetik energiyasi formulasi hisoblanadi. Bu ikkita formulani tenglashtirib biz ularning o'rtacha kvadrat tezligini topishimiz mumkin bo'ladi. Demek tenglamani o'ng taraflarini tenglashtiradigan bo'lsak, quyidagi tenglik kelib chiqadi. Demek bundan biz kvadratni yo'qotish kerak bo'ladigan bo'lsa, buni kvadratga olamiz ikkala tarafni. Ikkala tarafni kvadratga olganimizda ildizasi 3kt taqsim m nolovoy formula hosil bo'ladi. Va bu joydan biz bitta molekula massasini topishimiz uchun molar massani Avogadro soniga bo'lishimiz kerak bo'ladi, Avogadro doimiysiga. Demak, Avogadro doimiysi yuqoriga chiqib ketadi. Shunda 3k n Avogadro ko'paytirilgan T taqsim molar massa bo'ladi. Demak, K Boltzmann doimiysi o'zgarmas kattalik, n Avogadro doimiysi o'zgarmas kattalik, ikkalasining ko'paytmasi R ni beradi. R bu universal gaz doimiysi bo'lib, o'zgarmas kattalik hisoblanadi. R 8.131 joul taqsim kelvin ko'paytirilgan mol. Demak, mana bu formula orqali biz gaz molekulalarining harakat tezligini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Qadrli o'quvchilar, bugungi bob yuzasidan quyidagi topshiriqlar uyga vazifa sifatida sizlarga beriladi. Birinchi topshiriq 5 litrli idishda 2.4 ko'paytiruv 10 darajasi 24 ta gaz molekulasi bor. Gaz molekulalari konsentratsiyasini hisoblang. Ikkinchisi 5 litrli idishdagi suvda nechta molekula bor? Demak, biz 5 litrli idishdagi suv molekulalarini sonini aniqlaymiz. Uchinchisi, bitta suv molekulasining massasi 3 ko'paytirib 10 darajasi minus 26 kg bo'lsa, 1 litr suvda nechta molekula bor? To'rtinchisi, uglerod atomining massasini 2 ko'paytirib 10 darajasi minus 26 kg'ga teng deb olib, 1 gram ko'mir uglerodda nechta atom borligini hisoblang. Qadrli o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.